Leksimizin ikincisini başlayımız vatandaşım. Ham nefret bahası düşüp gitti. Robli zor külemde pahallaştı. Rusya uzun müddetlik iqtisodiy chekinishga duchor bo'ldi. Mavzuli xabar 8 ayının 8 günü Dovit orbitida e'lon qilindi. Rusya Merkezi Bank 8 ayının 7 günü pul ayrıbaşlaş önümünü aşkarlışça Robli dollarga tegishganda 8% pahallaştı. Yavroga tegishganda 4% pahallaştı. İqtisodiy ishlarda ham nefret bahasının o'rlishi va tushishiga intayin sezgir Rusya iqtisodi xalqaro ham nefret bozorida bahoning orqa-orqadan tushib ketishi bu albatta Rusya iqtisodining 2016-yildan boshlab 20 yilgacha chekinish davriga kirib keladiganligini derak berdi. Demek Rusya iqtisodi 20 yilgacha chekinish davriga kirib keladiganligidan derak berdi. Universal matbuotlar xabar qilib mundaq ko'rsatdi. Rusya Merkezi Bankasining oshkorlashicha 1 dollar 63 rubliga to'g'ri keldi. 1 yevro 69 rubliga to'g'ri keldi. Tahlilchilar rublining yana bir qatam paxallashganligi ko'p omillarning ta'siriga uchirdi. Pul paxalligi yana avzaylab iqtisodning qayta bosh ko'tarishiga to'sqinlik paydo qildi deyishdi. Bu qatam rublining paxallashi 2014-yilning oxiri va 2015-yilning boshlarida yuz bergan rubli krizisidan boshlandi. Rossiyaning nefret eksport qilish bahası London bozoridagi bahoni asos qiladi. 7-kuni London bozorida ham neftning bahasi 48.54 dollar sent bo'ldi. Bahoni 5 oyga selishtirganda 28% tushib ketdi. Uzundan qaraganda xalqaro ham nefret bahasının o'sishi ko'ngildagidek bo'lmaydi. Bu ahvol 2015-yilning oxiridan burun rubliga texmi zo'r pahallashish besimi paydo qiladi. Ham nefret bahasının tavrinishi Prezident Vladimir Putinning umidvorligi xiris e'lon qildi. 2016-yil 9-yil parlament saylimidan burun bu ahvol hukumatga texmi zo'r besim paydo qilishi mumkin. Prezident Vladimir Putin Rusya iqtisodiy krizisining eng usal bir davrini allaqachon o'tib ketdi deb ko'rsatgan edi. Vladimir Putin Rossiyada iqtisodiy krizisining eng usal bir davrdan allaqachon o'tib ketdi Rossiya deb jakarlagan edi. Gollandiya xalqaro guruhining hisoblashicha bir bak ham nefret 80 dollar bo'lganda Rossiyada ham chotni tamponlashtirg'ili bo'ladi ekan. Demek hozir bir bak ham nefretning bahası 48 da necha sent dollar bo'lgan bo'lsa, endilikda bu baho tanglashtirish to'g'ri kelsa, tamponlashtirish to'g'ri kelsa Rossiya iqtisodini faqat ham nefretning har bakning bahası 80 dollar bo'lsa, tang yerim yo'q degan gap. Rossiya iqtisodshunoslari oshkor shunday deyishdi. Rossiyaning iqtisodi ham nefret eksport qilib, neftga tayinish vaziyatini qilcha o'zgartmadi. Shunga ham nefret bahasining tushib ketishi moliya kirimining ozib ketishiga elib keldi. Navbatda rublining pahallashi import buyumlarining bahasini o'rlitibdi. Pul pahallasa fuqarolarning turmushiga besim paydo bo'ladi. Agar bu besim shunday davomlashadigan bo'lsa, Rossiya fuqarolarining noroziligini qo'zg'aydi. Bu demek bugün Vladimir Putin hükümetinin beşini ağırtadigan birden bir mesele bulup kaldı.